Sen hayotda qanday yashamoqdasan? Umidsizlikka tushma. Umidsizlik Allohning rahmatiga noshukurlik bo'ladi. G'azablanma. G'azab fazilatlarni barbod qiladi. Kek saqlama. Kek saqlash hayotning go'zalligini o'chirib yuboradi. Mag'zun bo'lma. Mag'zunlik jismga ham asabga ham talafot yetkazib chidab bo'lmas g'am g'ussaga giriftor qiladi. Zamonlar tasarrufi Allohning qazo va qadar saltanati ostida ekanini unutma. Atrofingdagi voqealarga beparvo bo'lma. Boshqalarga samimiy hamdard bo'lish insoniy xususiyatlardandir. Hargiz xudbin bo'lma. Boshqalarga yaxshilikni ravo ko'rish insoniy fazilatlarning eng go'zalidir.